Men Usmonova Nodira To'lanboyevna 1983-yilda tug'ilganman. 2014-yildan buyon ota-onam vafot etishgandan keyin Farg'ona viloyat ijtimoiy qo'llab-quvvatlash markaziga o'z xohishim bilan kelib, shu yerda 12 yildan beri yashayapman. Bu vaqt mobaynida turli qo'l mehnatlari bilan shug'ullandim. Asosan to'quvchilik bilan shug'ullandim. Buni o'zim o'rganib, to'liq 1 yil davomida ishladim kasanachi sifatida. 1 yildan keyin bu ijtimoiy qo'llab-quvvatlash markazimizda o'zimiz sex tashkil qilishdi. Shu yerdagi nogironligi bo'lgan ayollarni, qizlarni shu hunarga o'rgatishni maqsad qilib, shunga qarab harakatlandik. Davlat tomonidan misol shu narsani qilaman, shu narsa menga kerak, shu narsani kimgadir o'rgataman desa, jon xudo deb sharoit yaratib beriladi. Bir hafta 10 kun ichida katta bitta omborni sex holatida jihozlab, hamma yo'g'ini to'g'rilab, shunday topshirib chiqib ketishdi. Bu so'zana kashtasi deyiladi. Kashtachilik sohasida eng bir nomdor kashta turi hisoblanadi. Asosan qo'l mehnati, moshina choki ham bor, lekin bu qo'l mehnati qadrlangan bir san'at asari sifatida qabul qilinadi. Nogironligimiz sababi avtohalokatdan keyin olingan jarohat bo'lgan 2001 yilda avtohalokat sababli umr pog'onam uzilib, belimdan pasim ishlamay qolgan. Birinchi bilmadim, bitta manbas bu narsadan juda ko'p odam o'tayotgandir-u. Birinchi holatda hech kim tushkunlikka tushmaydi. Nimaga deganda og'riq kuchli bo'ladi. Og'riq o'ylashga yoki men nogiron bo'lib qoldim, nogiron bo'lib qolganini tushunib ham yetmaydi. Og'riqlar juda ham kuchli. Birinchi 3 yillikda men faqat og'riq bilan o'tkazganman. Og'riq bilan o'tkazibgina yetmasdan bu oyoqlar haliga nima desamki, hech narsani sezmay qolsa, hech narsani sezmasdan butunlay boshqa tanani ko'rib turgandek bo'lishdi, o'zi o'lim. Birinchi yilida o'sha og'riqni ustiga qaramasdan, boshqaga e'tibor bermasdan men o'tirishim shart degan. Ikkala oyog'im gipsda o'tirib tug'ilgan kunimni xiyol o'tirgan holatda kutib olmasam, men o'sha kuni tug'ilgan kunimda janozam qilasizlar degan. Nima desamki, hech narsani o'ylamasdan u paytda faqat o'zimni dardimga bo'ysunib, faqat o'zimni o'ylab, o'zimga rahmim kelib, o'zimni bir nima qilib yurgan paytlarim, Xudoyim ham ko'zingni och dedimi, ota-onam 1 oy ichida vafot etishdi. 1 oy ichida vafot etgan joyida men qanday yashashni tushunmay qoldim. Agar faqat o'zimni dardimga, o'zimni og'rig'imga, o'zim rahmim kelib yashaydigan bo'lsam, ertangi kun yo'qligini tushundim. O'zim ustimda ishlashim, boshqa shu darajaga kelganki, men shunchaki bu yerga birinchi kelib shart-sharoitni o'rgangani kelganimda shunaqa deshganda o'sha gapim hali ham esimdan chiqmaydi. O'sha paytda bu yerda qo'rqaman. Ichkaridagi sharoitni, holatni, insonlarni haqiqatdan ham bir qarovsiz, bir qo'rqinchli bir vaziyat edi. Lekin meni ko'rib, qanday yashaysan qizim bu yerda? Bu yer haqiqatan ham hech kimi yo'q, o'zini eplanmaydigan,
sharoitdagi odamlar har narsaga ko'nishadi deyishganda, o'sha kunlari, o'sha daqiqada men boshqa hamshiraga mani bu hayotda tanlash imkonim yo'q deganman. Bu mani yashash xonam. Ishdan tashqari shu yerda yashayman. Dam olish, ovqatlanish, umuman yashash uyim bu men. Shunday shart-sharoit, nogironlar aravasida harakatlanib yashashim, har qanday yashash sharoitim kolyaskaga, nogironlar aravasiga moslanib, qulay qilib tayyorlab berilgan. Joyi kelganda maqtanib bir faxrlanadigan variant nimalarni aytib o'tib ketayki, 2024-yil davlatimiz rahbari muhtaram prezidentimiz tomonidan jasorat medali bilan taqdirlandim. Bu taqdirlanishimni jasorat aynan nima uchun jasorat medali deyilganda, shunday satrlari bor edi. Berilayotganda imkoniyati cheklangan bo'lishiga qaramasdan, nogironligini tan olmasdan, nogiron degan nomdan voz kechib, o'z hayotini yo'lga qo'yishga va o'zi kabi ayollarni hunar o'rgatib, mehnat qilishga chorlagan va ularni kasanachi sifatida ishga qabul qilganligi uchun jasorat medali bilan taqdirlansin deyilgan satrlari bo'lgan. O'sha nimani o'qib berishganda men qandaydir bir haqiqatdan ham shu ishlarni qilib o'tdim deb ichimda bir g'urur, butun zal qarsak cholib olqishlaganda mendan baxtning so'yi yo'q edi. Bizni Farg'ona viloyatimizda har 2 yilda bir Qo'qon shahrida Jahon hunarmandlar festivali bo'lib o'tadi. Mana shu hunarmandlar festivalida 2025-yilgi festivalda qatnashganimizda qadimiy hunarni tiklagan hunarmand nominatsiyasida 3-o'rinni olib, $1000 sertifikatga ega bo'ldim. Borgan sari ishlarimiz rivojlanib, shogirdlar ishi o'zimizniki bo'lib, уже tayyor mahsulot soni ko'paydi. Turini ko'paytirdik. Kashta aynan qo'l mehnati, faqat qo'l mehnati asosida qilingan narsalarni to'pladik-da, birinchi marta biz Italiyaning Milan shahridagi katta xalqaro hunarmandlar ko'rgazmasida borib, 10 kun davomida o'sha yerda o'zimizni qo'l mehnatlarimiz asosida yaratilgan mahsulotlarimiz bilan qatnashdik. U yerdagi hunarmandlar bilan fikr almashdik, tajriba almashdik, yaxshigina savdo qildik. Bundan tashqari faqat chet el ko'rgazmalarida biz o'zimizni davlatimiz ichida, O'zbekiston ichida bo'ladigan hamma viloyatlarda bo'ladigan ko'rgazmalarda, Toshkent shahrida maxsus nogironlarda qo'l mehnatlarini tashkil etilgan ko'rgazmasida qatnashamiz. Tayyorlagan mahsulotlarimizni viloyat boshqarmamiz tashkillab, o'zlari auksion qilib savdo-sotiq nimalarni yo'lga qo'yiladi. Bu sotilgan narsalarimizdan asosan xomashyo sotib olamiz, qolganini o'sha ishlagan qizlar o'rtasida bo'linib, oylik sifatida to'lanib o'zimizga sarflaymiz. Buning uchun Farg'ona viloyati hokimimiz, Farg'ona shahar hokimimiz mana shu bizga shularni tayyorlab berishib, o'shanda shunchaki aytganmiz, xolos, iltimos shu tashkil qilib, shu 4 tagina nogiron ayol shu bilan shug'ullanmoqchimiz deganimizni o'ziga tayyorlab berishdi. Mana hozirgi shu kungacha 5 yil bo'layotgan bo'lsa, 5 yildan beri shu sexda ishlayapmiz. Buning ichida uydagi ota-onasini bag'rida yashab kelayotgan nogironligi bo'lgan qizlarimiz, ayollarga ular kelib ham o'rganishda, o'zimiz qatnab ham o'rgandik. Buni orqasidan hozir o'sha uydagi yashayotgan nogironligi borgan ayollarimiz ham kasanachi sifatida kashtalarni tikib ishlashyapti. Shogirdlarimiz Xudoga shukr, shu yerda o'zida ham markazimiz ichidagi nogironligi bo'lgan ayollarimiz ham ishlayapmiz.